Assalomu alaykum aziz kanalim kuzatuvchilari va yangi mehmonlari. Bugun men sizlarga dav va bodring yordamida tayyorlanadigan terini tezda oqartiradi deb retseptida keltirilgan ajoyib niqob retseptini tayyorlab ko'rsataman. Keling siz ham tayyorlab ko'ring. Rostdan ham tezda oqartiradimi yoki yo'qmi? Tayyorlab sinab ko'ring xohlasangiz va albatta natija bo'lsa kommentariyada yozib fikrlaringizni yozib qo'ysangiz juda xursand bo'laman. Ya'ni tajribangizni boshqalar bilan o'rtoqlashishingizni so'rab qolardim. Ushbu retseptimizni tayyorlash uchun bizga yarim bodringni qirg'ichdan chiqazib, suvini chiqazib olishimiz kerak bo'ladi. Men avvaldan tayyorlab olganman. Keyin esa dav sovunini qirg'ichning mayda tishlaridan chiqazib olishimiz kerak bo'ladi. Bir idishimizga avval bodring suvini solib olamiz. Bodringni qirg'ichdan o'tkazib, filtrlab suvni ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Ushbu retseptimiz uchun bizga tabiiy yogurt ham kerak bo'ladi. Yogurtni ham solamiz va yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu retseptimiz uchun bizga yana quruq sut ham kerak bo'ladi. 1 choy qoshiq quruq sutdan solamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz. Siz kofe bilan iste'mol qiladigan quruq sutdan ham foydalansangiz bo'ladi yoki bolalar ichadigan sutdan foydalansangiz ham bo'ladi. Quruq sutni solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu retseptimiz uchun bizga yana kraxmal ham kerak bo'ladi. Kraxmal ham yuz terisini oqartirishi bo'yicha ko'pgina go'zallik retseptlarida ma'lumotlar topishingiz mumkin. Kraxmal yuz terisini oqartiradi va silliq qilishi haqida bu retseptimizda ham ma'lumot aytilgan. Makka jihori kraxmalidan solamiz va yaxshilab qumoqlari qolmagunicha yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu retseptimiz uchun bizga limon ham kerak bo'ladi. Limon ham yuz terisini qoraygan joylarni oqartirish uchun foydali. Bundan tashqari yuzdagi dog'larni va pigmentatsiyani yo'qotish uchun ham samara berishi retseptida aytilgan. Azizlar, agar kanalimga yangi kirgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, yangi chiqadigan videolarim sizga borib turadi. Agar videoni foydali deb bilsangiz, albatta videoga like bosib qo'yishni unutmang azizlar. Bu videoning tarqalishiga va kanalimiz rivojiga yordam beradi. Buning uchun albatta oldindan rahmat aytaman azizlar. Aralashmamizga limon sharbatini solib yaxshilab aralashtirib oldik. Endi biz bu aralashmani bir alohida idishga solamiz va pech ustiga olib boramiz. O'rtacha olovga qo'yib aralashmamizni tinimsiz aralashtirib turishimiz kerak bo'ladi. Krem holatiga kelguniga qadar to'xtovsiz aralashtirib turishingiz kerak bo'ladi. Mana azizlar, krem holatiga kelib qoldi. Endi uni pech ustidan olamiz va kichikroq bir idishga solib olishimiz kerak bo'ladi. Endi bu aralashmamizga avvaldan qirg'ichdan chiqazib olgan dav sovunidan solamiz va yaxshilab aralashtirib, sovuni eriguniga qadar aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi.
Azizler, bu niqobni siz og'zi yopiladigan idishda, muzlatkichda uzoqroq vaqtgacha saqlashingiz mumkin bo'ladi. Siz bu niqobni tozalangan yuz terisiga qo'llashingiz kerak. Yuz teringizga surtasiz va 15 daqiqa davomida kutasiz. Keyin avval iliq, keyin esa sovuq suv yordamida chayib yuborasiz. Siz bu niqobni haftada 2 marotabagacha foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Retseptida birinchi foydalanishdayoq natija berishi aytilgan. Azizlar, agar videoni foydali deb bilsangiz, albatta like tugmasini bosib qo'ying. Like tugmasini bosish bepul. Bundan tashqari obuna bo'lishni ham unutmang azizlar. Obuna bo'lish ham albatta bepul. Rahmat. Kommentariyada chiroyli fikrlaringizni yozib qoldirsangiz ham bundan xursand bo'laman. Videoni tomosha qilganingiz uchun rahmat.